takroran ko'ramiz biz. Jahongir O'rozov. Topga ulgurmadi. Ahmedov. Ahmedov zarba, top darvoza to'rida gol. Uchrashuvda hisob ochilmoqda. Navbahor millionlab muxlislari uchun raqib darvozasiga to'p kiritdi. Arenada esa ming-minglab ishqibozlar. Iskandarov bir necha urinishlarni amalga oshirdi. Birinchi bo'limda ham, ikkinchisida ham Iskandarov yetkazib berdi. Himoyachilar birinchi, ikkinchi temp bo'ladimi? Endi Bunyodkor qarshi hujumga qochib ketmoqda. Imkoniyat bor. Tamiva qanotga topni o'tkazdi. Zarba! Top ustundan qaytmoqda. Ikkinchi urinish va gol! Uchrashuvda hisob tenglashmoqda. Ibrohim Tamiva yelka aralash qolganmi yoki to'g'ridan to'g'ri qolganmi? Qo'l juda ham yuqoriga ko'tarilgan notabiiy holatda bu fakt. Demak, to'rtta monitorga bo'linyapti ekran. Mana to'p qanotga yetkazib berildi. Boshimiz ko'tardi. Tempda. Hakim yana bir marta ko'rdi. Arena hakamning qarorini siz va biz kabi kutayapti. Barchasi bosh hakamga bog'liq, katta ehtimol. Agar bizga ta'limizni birinchi holat bo'yicha qaror qabul qilinsa, penalti belgilanishi mumkin. Demak, hakam diqqat markazimizda. Qo'l qanday harakatni amalga oshiradi? Hakam penalti belgilamoqda. Navbahor jamoasi 78-78 daqiqada hozir. Jamshid raqibni aldadi, jarima maydoniga kirdi, yiqilyapti. Hakam darhol 11 metrlik nuqtani ko'rsatdi. Penalti Navbahor jamoasi hozir yaxshi imkoniyatga ega bo'lmoqda. Hakam darhol ikkilanmay mana shu holatni, mana shu qarorni qabul qildi. Hakamning qarorini markaziy olqishlayapti. To'ldi stadion, deyarli to'layapti. Takroran ko'ramiz biz. Jahongir O'rozov. Topga ulgurmadi. Yana takroran ko'raylik. Bizda mana shunday imkoniyat bor. O'zi Francis Narx ushlab qolishga intildi. Ushlab qolganida jarima zarbasi bo'lar edi. VAR tizimi bor. Aziz Asimov VAR tizimida ishlayapti, lekin Rustam Lutf